Surxondaryoda chigit ekish boshlandi. Ko'klam chor atrofni yashil libosga burkagan. Quyosh yuz ko'rsatganiga soatlar o'tgan bo'lsa-da, harorat deyarli ko'tarilmagan. Yerga chigit qadalayotgan qaysi bir dalaga bormang, dehqonlarning g'ayrat bilan mehnat qilayotgani ustidan chiqasiz. Ish unumi yuqori bo'lgan zamonaviy haydov traktorlari. Selka agregatlarining dalani kaftdek tekislab, bir chiziqdagi egatlarni yuzaga keltirayotganligi dehqonlarning beminnat mehnatiga ishtiyoqingizni oshiradi. Mana korxonamiz tashkil etilgandan buyon mana xorijiy texnikalardan mana yuqori unumli puma texnikalari olib kelindi mana 30 tadan ortiq. Bundan tashqari 202 tadan ortiq Belarusiyani traktorlari olib kelindi. Mana 20 dan ortiq lazerni tekislash ishlarimiz bor mana korxonamizda. Bundan tashqari mana hozir bahorga dala ekish mavsumida mana chigit ekish davrida mana bizni 4 qatorlik hamda 8 qatorlik selkalarimiz bor. Mana shu 4 qatorlik selkamizni har bir metrga donalab chigitlarni tashlaydi. Mana 8 qatorlik ham xuddi shunday. Bundan tashqari yetarlicha barana mana ishlatiladigan texnikalarimiz bor. Bundan tashqari mana shu dorilar sepadigan texnikalar 135 ta kultivator traktorlarimiz mana MTP shu xorijiy korxonasining MTP'sida saqlanib, taqiq qilib shay holatga keltirilgan ishlashga barcha imkoniyatlarimiz yaralgan. Mana aytmoqchimanki, mana bizni mana shu klassa tashkil bo'lingacha shaxsan men o'zim fermer bo'lib ishlaganman. O'sha fermerlik davrimizda selka topsak, barani topolmardik, barani topsak boya telishga tortadigan trakt topolmardik, trakt topsak shunaqa qiyinchiliklar bilan o'sha fermerlik davri o'tildi. Endi bu o'tkinchi anavi, lekin mana ana shu Surxondaryodan xorijiy korxonasi kelgandan beri mana oyma-oy oyliklar barcha texnik o'sha MTP xodimlari, traktorchilar mana shu yerda ishlaydigan mexaniklar, silisilar barchasi oyma-oy oyligini olib kelmoqda. Masalan, oyliklari ham ish bajarilgan ishiga qarab barcha xodimlarimiz mana shu klasterdan mamnun. Mana nasib bo'lsa mana shu 15 kun davomida biz chigitni ekib yakunlaymiz. Umumiy olganda 500 dan ortiq texniklarimiz mavjud. Har bir texnikaga bittadan ishchi biriktirilgan, buyruq asosida har kunlik naryadini olib o'sha bajarilgan ishlarni bajarib, o'zlariga belgilangan ishlarni bajarib kelishmoqda. Bepoyon dalalarga boqib to'ymaysan kishi. Bu xushnudlik ko'klam boshlanganligi belgisidir. Jussamiz paxta dalalaridagi mehnatda qotganligi bois bu tuyg'u tanish va ayni paytda maroqli ekanligini his etamiz. Daladagi dehqonning quvonchi ham shundan, chunki u mehnatsiz o'tira olmaydi. Qiziriq tumanidagi Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasi ekin maydonlarida bo'lganimizda dala chetlariga oshqovoq, loviya mahsulotlari yangicha uslubda yetishtirilayotganligiga guvoh bo'ldik. Qizig'i, pishib yetilgan hosil hududdagi ishchilarga teng taqsimlab berilar ekan. Biz hududimizdagi 1670 gektar yerimiz bor. Undan g'allamiz 830-835 gektar, paxtamiz 835 gektar. 835 gektar g'alla paxtamiz joyi tayyor turibdi. Mana ekishni boshladik, ekyapmiz. O'tgan yil g'allamizdan 40 sentini oldik, bu yil 50 sentini olamiz deyapmiz. Paxtamiz ham xuddi shunday 40 sentini, 45 sentini olmoqchimiz. Klasterdan 15 ta MT80 traktor berkitilgan, Puma traktor 6 ta berkitilgan o'zimning hududimga. 550 ta ishchimiz bor. Pudratchi, traktorchi, suvchi. Endi hozir klaster oldin fermer ishlaganmiz. Fermerlik ishlaganimizda bunchalik sharoit yo'q edi. Hozir klasterda ishlayapmiz. Sharoit yaxshi, sharoitlar yaxshi bergan. Hammaga oyliklar yuz vaqtida berilyapti. Hammasi sharoit yaxshi. Hamma texnikalarimiz yetarli texnikalarimiz bor hammasi. Yaxshi ishimiz oldiga ketyapti. O'g'itlar hamma narsa salarka, o'g'it hammasi joy-joyida ta'minlab beryapti. Buni hozir mana oldimda qilingan yig'di dalaga. Hozir endi buni dala chekkasiga shunday qo'yyapmiz, oshqovoq ekib, oshqovoq tepaga ilib qo'yadigan qilyapmiz. Shu yerdan pudratchini o'zi foydalanyapti. Pudratchiga berib, o'zi daromadini o'zi oladi hammasini. Hozir buni uzunligi 540 metr. Bundan hozir 15 tonna kad aska olmoqchimiz.
daromadim 15 tonna. Qiziriq tumanida Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasi bugungi kunda samarali mehnat faoliyatini olib borayotgan klaster hisoblanadi. İş ko'lamini kengaytirish, yangi zavod, fabrika tashkil etish loyihasini ishlab chiqish barobarida ko'plab ish o'rinlarini yaratishdi. Bundan tashqari 2 gektar yer maydonidagi issiqxonada pomidorning 2 turdagi navi yetishtirilmoqda. Oddiy issiqxonalardan farqli ravishda ushbu issiqxonada barcha jarayonlar avtomatlashtirilgan bo'lib, bu inshoot ichidagi haroratni kerakli darajada saqlab turish, ko'chatlarni gidroponika usulida oziqlantirish hisobiga yuqori hosildorlik bilan ta'minlaydi. Masalan, plyonkali issiqxonalarda pomidor ko'chati 6 oy hosil bersa, mazkur innovatsion issiqxonada 1 yil mobaynida uzluksiz mahsulot olish mumkin. Buni tashkil qilishdan maqsadimiz shu, daladan dasturxongacha tamoyil asosida ishlayapmiz. Shu arzon xalqimiz, elimiz uchun arzon pomidorlar yetishtirib berib, sifatli va arzon pomidorlar yetishtirib berish maqsadimiz xalqqa xizmat qilish. Bu 2 gektar yer tashkil qiladi. 1 gektarida alamina, 1 gektariga boron navli pomidor yetishtiryapmiz. 18 ta ishchi o'rin yaratilgan. Har birisi 2 million 300 dan 2 million 500 gacha oylik oladi. 3 kundan keyin nasib bo'lsa bozorlarga chiqaramiz. Arzon narxda bozorlarga chiqaramiz, xudo xolasa. Kunigacha joriy yilda ekin maydonlaridan paxtadan mo'l hosil olish uchun ayni shu kunlarda bajarilishi zarur bo'lgan ishlarga bag'ishlangan seminar o'tkazildi. Unda Surxondaryo viloyati hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari Farhod Ismoilov ishtirok etib, bugungi kunda qishloq xo'jaligi xodimlari oldida turgan dolzarb masalalar to'g'risida fikr bildirdi. Har yili chigit ekishdan avval Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasi tomonidan ehson uyushtiriladi. Bu yil ham tumanning Sariq Zilol hududida ishchi xodimlar jamuljam bo'lishdi. Dasturxon yozilib, elga osh tarqatildi. Paxtakorlarimiz haqqiga duo qilindi. Hammalaringizga uzoq umr, hammalaringizga saliflik, hammalaringizga baxti saodatli bo'lsin. Ishlaringizga, dehqonchiliklaringizga, manzil maqomlaringizga nimaiki Allohdan so'ragan bo'lsalaringiz, kelgusi yilda bundan ham 100 barobar bo'lib baraka manam. Bu birga bo'lib, yana ham saodatda mana shu manzillarda bo'lmoqimizni Xudo hammamizga nasib etgan bo'lsin. Hammalaringizga muborak bo'lsin aziz do'stlar. Seminar davomida tumanda reja asosida ekilishi rejalashtirilgan chigitga o'z vaqtida sifatli ishlov berish uchun suv, o'g'it, texnik vositalar taqsimoti bo'yicha kelishib olinib, mutaxassislarning fikrlari tinglandi. Ayrim dallarimiz bor. Bug'doydan keyin qotib turgan, keyin sifatsiz. Masud kesak 40 santimetr haydalgan. Bu yerda bu Farhod aka, biz mana O'ktam aka bilan ishlaganda, u anu daraxtdan nariyog'ini ko'ra olmaysiz avval. Qamish bo'ladi, qamish. 3 yildan beri 40 santimetrdan kam haydalmaydi. Shuning uchun bu kesak ham kamroq bo'lib ketdi. Bo'lmasa mana o'qa kesaklarda paxta ekib yurardik biz. Endi yana bitta masala paxta bo'yicha biz ektik mi? Bunu hozir hamma zarar kunandasi chiqib bo'lgan. Tevarak atrofimiz bor. Boyagi tozalik ham shuni ancha yo'q qiladi. Biz dalani atrof tozalab qildik ko'p joyini. Rahmat qilgan odamlarga. Lekin chalasi bo'lsa tozalaydi. Shimiz shart. Bir tomonni qilib, ikki tomonni qoldirgan bo'lishimiz mumkin. Endi bunga darrov mana feromon tutqichimiz bor. Murabbos aka, Azim Musofkanikini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Darrov buni harakatini boshqasini qo'yishimiz kerak. Isoq qaynatamiz hali xudo xolasa, dala atrofiga o'rgimchakkanini birinchi avloda ketyapti bu yerda. Bitta Iso ham aylantirib sepib qo'yamiz. Iso. Iso qaynatmasa u zahar emas u. Rosa o'rgimchakkanini Akbarjon shundaymi? Shunday. Bu narsalarga oltin gugurtimiz ham bor. Sharoitimiz ham bor, isoni ham qaynatib nima qilib qo'yamiz. Paxta bo'yicha shu fosfor bor, 150 kilo, 50 kilo hozircha kaliy. Birinchi kultivatorda uni o'sha paytda aytamiz, yana fosfor beramiz, yana kaliy beramiz. Tanti va chapani paxta ustalarining bu yilgi ahdi yanada xayrli. Ular joriy mavsumda 7680 gektar yer maydonidan paxta xomashyosini yig'ib terib oladilar. Bizga 15 ta ekskavatorimiz bor. Volvo. 2 ta buldozerimiz bor. 4 ta greyderimiz bor. Hammasi bor.
Bizga hiç qanaqa bu texnika tarafta muammo yo'q. Faqat ishlash kerak. Faqat ishlash kerak. Harakat tamam. Bo'sh shuni qilaylik aka. Sizlar namuna qilib beringlar, men viloyat hokimiga bugun borib aytaman. Bugunda o'zida shunaqa ana nima deydi? Tok ekish masalalarini qilib beradigan bo'lishi, tut ekish kerak. Tutni chekkalarga ekib Ben bir tane arsani, hani Yazıyavan tümanda şurası önce rakoş, bari konvert usulde yer tayarlaş, digen gel etkenlere ben hayran kılıyorum. En yukarı hasıl bu yüzü uçma agen de, şurası mı? Niciyet ki köp narsa bağlı. Doğru kapısı. O teori ilgi aldın ki narsa ne tipi ben de bu narsa. Hazır, bu narsanı da kılır. Lekil. Şarait kıberilgenden ki kılış gibi. Biz şimdi ozu farkodaki şurası önce rakoş bilen, bana ozu bu işlerini kılık, ozu biz vakil koyamız, harbita hududga. Rayon hokimiyeti tarafından, Otabek'e tarafından vakil koyuladı. Her bitti oylavi pudratka, bana şu iş plan, bana şu işini biz taşkil kılabiliriz. Birinci öğrenge. Bronta velayet, Surxondaryo velayetine tenginleşip bilmediğin derecede buladı, dehkançılıkta. Çünkü sıla piyazını pikrofke kıladırken. Sıla bir tam arkadan bu Surxondaryolikler 3 mertte hasıl oladı. Surxondaryo'da buladı meyve. Surxondaryo'da bo'ladi sabzavot. Dukkaga ham zo'r bo'ladi bu yerda. Strusa ham zo'r bo'ladi. Hammasi shu yerda bo'ladi. Aka, mana shunday bo'ladi. Qilamiz. Bu yil ekin maydonlariga paxtaning Buxoro 10, Buxoro 8, SP 16.07 navlari va istiqbolli navlar sifatida 600 gektar yer maydoniga S8290 navini ekish rejalashtirilgan. Chigit qadash jarayonida har gektar yerga 150-200 kg'dan amofos, 50 kg'dan karbamid va 50 kg'dan kaliy o'g'it solishi nazoratga olinmoqda. Chunki bu tadbir g'o'za hosilining oshishiga olib keladi.